Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulihi Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd, esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Hürmetli teletamaşabinler, muhterem mümin Müslümanlar, Marifi Sohbetler Türkümü'den birleyerken korsatumuzun bu gelgi sanıham ifirde. Bugünkü korsatumuz mavzusu İslam dinida farzandlarının hakları deb nomlanadi. Hakikaten insan dünyaga kelarken elbette onu o'sib, onu voyaga yetişligi, jamiyatdagi bir yetuk insonga aylanishi uchun uning ham o'ziga taalluqli bo'lgan haq-huquqlari bor. Atrofdagilar, birinchi navbatda uni dunyoga keltirgan ota-onalari va boshqa kishilar ham ana shu haq-huquqlarni demak ta'minlashligi, berishligi, ado etishligi bir insonni mana shunday bir kamolatga yetishligiga xizmat qiladi. Endi biz shu jamiyatda yashar ekanmiz, albatta mana shu haq-huquqlar, majburiyatlar degan tushunchalarni va ularni nimalardan iborat ekanligini yaxshi anglab olsak, ayni paytda ana shu haq-huquqlarni ado etib, zimmalardagi majburiyatlarni bajarsak, demak biz birinchi navbatda demak o'sha insoniylik vazifamizni ado etyapmiz. Qolaversa, atrofdagilarimizga ham demak qaysidir ma'noda o'zimizni bir manfaatimizni yetkazayotgan bo'lamiz. Birinchi navbatda farzand har bir ota-ona uchun eng qadrli bo'lgan Alloh taolo ato etgan bu ne'mat. Farzand qanchalik insonga ota-onaga bir ne'mat o'laroq xursandchilik, bir farah baxshlik ato etar ekan, bag'ishlar ekan, ayni paytda o'sha ota-onaning zimmasiga qanchadir majburiyatlar ham yuklanadi. Mana shu majburiyatlar aynan farzandning haq-huquqlari deb nomlanadi. Demak, o'sha farzandga berilishi kerak bo'lgan, shuni ustida ado etilish kerak bo'lgan haq-huquqlar, demak, birinchi navbatda ota-onaning zimmasiga tushadi. Mana bu mavzuni biz, demak, atroflicha kengroq, batafsilroq bayon qilishlikni iroda qildik va buning uchun mana ahli ilm ulamolarimizni davramizga taklif qilganmiz. Yonimizda O'zbekiston musulmonlari idorasi qoshidagi fatvo markazining mutaxassislaridan Habibulloh Domla Jo'raboyev, u kishining yonlarida Toshkent shahridagi Rakat masjidining imom xatiblari Rabbim Qul Domla Muhammadiyev tashrif buyurishgan. Xush kelibsizlar, qadamingizga hasanot. Habibulloh Domla, keling so'zimizni avvalo Alloh taoloning kalomi Qur'oni Karimdagi o'sha farzandlarning haq-huquqlari borasida aytilgan oyatlar bilan so'zimizni boshlasak, marhamat. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah va salatu va salam ala sayidina rasulillah va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh, muhtaram azizlar. Dar haqiqat ustoz, Qur'oni Karimda Alloh haq subhanahu va taolo farzandlarga ota-ona tarafidan, jamiyat tarafidan ular uchun beriladigan huquqlarni bayon qilgan, eng asosiylarini bayon qilgan hadis shariflarda keladi bu huquqlar. Va Alloh haq subhanahu va taolo avval bu farzandlarni ota-onaning zimmasidagi haqlarini, jamiyatni zimmasidagi huquqlarini bayon qilishdan oldin ularni katta bir ne'mat ekanligini bayon qilgan. Ya'ni eslatadi. Sizlar hatto oddiy inson tugul, hatto payg'ambarlar ham dunyoda Allohga eng yaqin insonlar bo'lsalar ham, solih insonlar ham Alloh taolaga qanchalik ibodat qilsalar ham, ularning tabiatida farzand topishlik, o'zidan keyin zurriyot qoldirishlik,
hamda o'sha zurriyotlarni yaxshi bir zurriyot, yaxshi bir avlod bo'lishligi, ortidan yaxshi bir insoniyatni qoldirishlik mana shu asosiy maqsadlari ekanini va hamda buni Alloh haq subhanahu va taolodan so'rashlarini, hatto payg'ambarlar ham so'rashligini bayon qilgan. Alloh taolo avval bir oyat keltiramizki, insonni hayotidagi ziynati sifati o'laroq bu farzandlarni bizga ta'kidlagan. Al-mal wal banuna zinatul hayatid dunya, Kahf surasida molu dunyo va bolalar bu dunyo hayotining ziynatidir deydi. Haqiqatda insonning hamma narsasi bo'lsa-yu farzand bo'lmaydigan bo'lsa, o'zida bir qanaqadir nimadir ne'matlarni to'liq bo'lmagandek his qiladi. To'g'ri, Alloh taolo Qur'oni Karimning boshqa bir oyatida farzandni o'zim beraman deydi. O'zim men sovg'a qilaman xohlaganimga, o'g'il bolalarni xohlaganimga, qiz bolalarni xohlaganimga aralashtirib beraman, xohlaganimga bermasligim mumkin degan ma'nodagi oyat ham nozil qilgan. Lekin kimgadir berilgan bo'lsa bu ziynat, kimgadir Xudoning bir irodasi hikmati bilan berilmagan bo'lsa bu bir sinov, bir hikmat ostidagi ish. Lekin buni Alloh taolo ziynat deyapti. Ya'ni har qaysingiz dunyoda chiroyli ko'rinishni istasangiz va ziynatli bo'lib ko'rinishni istasangiz, bu ziynatingiz, bu ko'rinishingiz, bu ne'matingiz farzand bilan tamomiga yetadi, deyapti. Farzand bilan mukammal bo'ladi deydi. Shuning uchun ham mana Zakariyo alayhissalom so'rayapti Alloh taolodan. Menga Robbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba. O'zingning huzuringdan toyib, ya'ni pokiza bir zurriyotlarni bergin, deyapti. Yoki Alloh taoloning eng yaqin payg'ambarlaridan, payg'ambarlar otasi bo'lmuş Ibrohim alayhissalom so'rayapti, Robbi habli minas solihin, menga ham solih yaxshi farzandlar bergin, deb so'rayapti Alloh taolodan. Va Alloh taborak va taoloni oyatlariga qarasak, mana Nuh alayhissalomni odamlarga qilgan nasihatida, odamlarga qilgan ko'rsatmalarida aytiladiki, istig'for ayting deydi. Istig'for aytsangiz, Alloh taolo gunohingizni kechiradi. Undan tashqari sizlarga farzandlar va moli dunyo bilan madad beradi, yordam beradi deydi. Istig'for juda buyuk bir ibodat, buyuk zikr. Alloh taolo u bilan bandalarining gunohlaridan poklaydi. Va boshqa ko'p manfaatlari bor. O'zi buyurgan istig'for aytishlikni payg'ambari Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam men kuniga 100 tadan, ba'zi bir hadislarda 70 tadan istig'for aytaman degan. Shu buyuk bir zikrni bola ko'rishlikka sabab bo'lishini Qur'oni Karim bizga aytyapti. Katta bir zikr bolaga sabab bo'ladi, bora ko'rishlikka, deyapti. Yana aytganimizdek, payg'ambar bo'lsa ham qalbining bir chekkasida farzandini o'ylab turishlik borligini yana bir oyatdan ko'ramizki, Ibrohim alayhissalomni ko'ringki, Ka'bani bino qildilar. O'g'illari bilan hech narsa yo'q joyda katta bir Alloh taoloning buyrug'i bilan Ka'batullohni qanchalik katta bino ekanligini, Allohni uyi Ka'basini ko'rganmiz. Mana hamma ko'rgan, misol borib ko'ring, ziyorat qilib borib ko'rganlar bor, yoki boshqa oynay jahonda ko'rganlar bor. Shuni u joyda o'sha vaqtda hech narsa bo'lmagan, bir giyoh ham o'smagan. Shunda ham qayerdandir suv olib kelib, loy qilib, g'isht quyib shu binoni qilgan, tosh tashib, yoshi u 100ga yetib qolgan onam shuni qurgan Allohning buyrug'i bilan. Robbim qabul qilgin deganda Alloh taolo bu ibodatni, bu harakatni, bu mehnatni qabul qildi va u kishiga bir mukofot tariqasida aytdiki, inni ja'iluka linnasi imama. Men seni butun insoniyatga peshvo qilaman, imom qilaman degan vaqtda, qarang, Ibrohim alayhissalom Alloh taoloni shu qabul qilinganini his qilib, Alloh taborak va taolo o'ta rozi bo'lgan, buru bo'lib turganligini bilib turib, nima degan so'zni aytdilar davomida?
bir narsa so'ramadilar o'zlariga, boylik so'ramadilar, boshqa narsa so'ramadilar. Men seni insoniyatga peshvo qilaman deganlarida gapni davomi nima bo'ldi? Va min zurriyati, bola chaqam ham shunaqa qilgin dedi. Bola chaqam ham shunday qilgin dedi. Demak, qarang, Allohning eng yaqin payg'ambari, Alloh taolo duolarini qabul qilaman deb turib, mukofot berayotgan o'rinda nimani so'rayapti? Farzandlarini haqqiga yaxshiliklar so'rayapti. Yoki Qur'oni Karimda bir oyat bor, va ibadur rohman deb boshlanadi. Allohni bandalari deb turib, Xudoni o'ta go'zal bir axloqli bandalarini, obid bandalarini Alloh taolo zikr qilgan. Yer yuzida kamtarlik ila yuradilar, turib boshqa narsa gunoh qilmaydilar. Tatajafa junubuhum, ya'ni kechalari yelkalari yotgan joylardan ajrab tunlari ibodat qiladilar degan mana shunday zotlarni oxirida duolari nima bo'ldi? Robbana hablana min azvajina zurriyatina qurrota ayun. Duosi qarang, solih insonlarning duosini qarangki, ey Robbimiz, bizni juftlarimiz va farzandlarimizdan, zurriyotimizdan ko'zlarimizga quvonch bo'ladiganlarini chiqargin deb so'rayapti. Ya'ni ibodat, taqvo, Allohga yaqin bo'lish, kechalari bilan tahajjudlarda turishlik bolalarni, farzandlarni o'ylashdan chetlatib qo'ymayapti. Bu demak, insonning tabiatiga joylashgan bir narsa ekanki, farzandni yaxshi ko'rish. Bu Alloh taolo tarafidan berilgan ne'mat ekan. Haq taolo mana shu narsalarni payg'ambarlar orqali bizga bayon qilyapti. Payg'ambarlarning duolari orqali bayon qilyapti. Qanday bir ulug' ne'mat ekanligini. Arablarda bir gap bor. Avladuna aflazu akbadina deydi. Bolalarimiz bizni jigar poralarimiz deydi. Mana shunday muhabbat insonku mana shundan kelib chiqib farzandiga yaxshilik qiladi. Farzandini har taraflama komil bo'lishni istaydi. Lekin afsuski shunday holatlar bo'ladiki, mana shu haqlarini bermayotganlar, nafsiga berilganligi uchun, boshqa sabablar bilan, dangasaligi uchun boshqa jihatlardan farzandiga haqqini bermaydigan, farzandini Alloh taolo tarafidan berilgan ulkan ne'matligini bilmaydigan, his qilmaydigan insonlar bor. Shuning uchun Alloh taolo bu ne'matlarni, bu farzandni qanaqa bir insonga kerak ekanligini hayotida ham, o'tganidan keyin ham duo qiluvchi, ortidan duo qiluvchi bir insonlar ekanligini eslatadi. Masalani boshqa bir jihati borki, inson farzand ko'rar ekan, farzandga muhabbat insonning qalbida bor ekan, lekin agar u farzand va moli dunyo berilarkan, insonga farzand berilarkan, ularni deb turib Alloh taolodan yuz o'girsa, Allohni esdan chiqarsa, u farzandlar endi huquqini beryapti. Huquqidan tashqari narsalarni ham beryapti-yu, lekin shu narsani ularga topib beraman, bularni xursand qilaman deb turib, agar Alloh taolodan yuz o'girsa, Allohdan uzoqlashadigan bo'lsa, u farzandlar endi ne'mat emas, balki ular dushman yoki insonga yomon bir sinov ekanligini Alloh taborak va taolo oyatlarini boshqa bir oyatlarida bizga bayon qilgan. Shundan kelib chiqib, biz avvalo Alloh bergan ne'matlar farzand. Buni Alloh bergan deb, Allohdan deb turib, Alloh bizga berdi, buyuk bir ne'mat deb turib, iymondan keyingi ne'matlar ichida eng ulug'lardan biri farzand ekanligini his qilsak, inshaalloh ularni Alloh taolo bizga yuklagan ular borasidagi huquqlarimizni ado qilishligimizga bir osonroq bo'ladi, ado qilishimizga bir sabab bo'ladi. İnşallah. Ha, rahmat domla. Demek şunday mana tushunishimiz mumkin bo'lar ekanki, insonga berilgan bu ne'mat farzand insonga mana payg'ambarlar hattoki so'rab oldilar. Hech kim bundan behojat bo'lmagan inson uchun kelajak nasl zurriyotini davomchisi bo'ladigan farzandlar ular uchun eng qadrli shunaqa ne'mat bo'lish bilan bir qatorda endi ular bir omonat. Omonatga xiyonat qilmaslik, omonatni ado etishlik uchun esa o'sha omonatni ustidagi haqlarni ado etish kerak bo'ladi. Zimmalarga o'sha omonatni bus-butun asrab avaylashlik, demak, majburiyati zimmasiga yuklanadi. Ana shular o'z-o'zidan farzandni ustidagi haq-huquqlarni tashkil qiladi.
Rabbim kul damla bana kelin farzand nimeti doğrusu juda ham yaxshi gaplarni domlamiz gapirdilar. Bu qarang hozir mana duolarni ham oyatlarda eslandiki Robbi habli min ladunka zurriyatan toyyiba hali dunyoga kelmagan farzandni xudodan so'rayapti. Ya'ni uning uchun farzand hali yo'q, lekin orzusi bor, qalbida bor. To'g'rimi? Demak, farzand haqida hali u yo'q paytidan boshlab tashvish qilinyapti. Allohdan so'ralyapti. Demak, bu farzand demak, hali dunyoga kelmasdan oldin insonda uni qo'lga kiritish rag'bati bo'lganidek, o'z-o'zidan o'sha hali dunyoga kelmagan farzandni ham huquqlari bor ekanligi bundan kelib chiqadi-da. To'g'rimi? Demak, qarang, birinchi huquqi mana shuni o'zidan agar hozir chiqaradigan bo'lsak, qolganini siz davom ettirasiz-da, yaxshi farzand so'rashlik. Ha, farzand bo'lsa bo'ldi emas ekan-da, Allohim menga ahli solih kelajakda menga munosib, balki mendan-da avlo, balki haliga yetgandek taqvodorlarga peshvo bo'ladigan bir solih farzand bergin deb yaxshi duolar bilan so'ralishligi ham birinchi o'rindagi farzandning haqlaridan ekan. Biz haq deganda ko'proq moddiy haqlarni tushunamiz-da, yo'q, moddiysidan oldin ma'naviy turar ekan. Moddiysi u qachon vujudga kelgandan keyin u moddiy ta'minoti, moddiy haqlari, lekin ungacha ma'naviy tomondan, ruhiy tomondan, demak, farzand Xudodan so'rashlik, duo qilishlik, demak, mana shunaqa haqlari ham bor ekan. Marhamat, endi o'sha dinimizda farzand hali dunyoga kelmasdan oldin dunyoga kelguncha bo'lgan huquqlari borasida ham bir to'xtalib o'tsak. Bismillahir Rohmanir Rohim. Alhamdulillah, assalatu vassalamu ala rasulillah. Ammo ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Yuqorida ustoz domlalar farzand tarbiyasidagi payg'ambar alayhisalomlar hayotidagi bo'lgan voqealarni aytib o'tdingiz. Demak, bu farzand masalasi hali dunyoga kelmasdan turib ham uni tashvishi, uni g'ami borligi har bir insonning vujudida u millatidan, elatidan, e'tiqodidan qat'iy nazar har bir insonni farzandga bo'lgan rag'batini Alloh taolo uni vujudida yaratib qo'ygan ekanda. Payg'ambar alayhisalom kullu mavludin illa yuladu alal fitra fa abawahu yuhawwidanihi yunassiranihi aw yumajjisanihi. Har bir dunyoga kelgan go'dak u pokizalik bilan dunyoga keladi, fitrat bilan dunyoga keladi. Uni ota-onasi yahudi bo'lsa yahudi, nasroni bo'lsa nasroni, majusi bo'lsa majusi bo'ladi. Demak, dunyoga keladigan go'dak uchun uni ota-onasini e'tiqodi muhim o'rin tutar ekan. Agar ota-ona yahudi bo'lsa, farzandlar ham yahudiylik ta'limoti bilan, nasroni bo'lsa nasroniylik ta'limoti bilan, majusi bo'lsa majusiylik ta'limoti bilan voyaga yetishligi bor ekan. O'shaning uchun ham dinimizda birinchi o'rinda har bir erkak kishi uchun ana shu farzandni dunyoga keladigan o'rni, ayoli bilan ayolini soliha bo'lishligi muhim o'rin tutar ekan. Payg'ambar alayhisalomni ad-dunyo mazroatul oxira, bu dunyo oxirat uchun ekinzor. Kim ekin nima eksa shuni o'rib olganga o'xshagan dehqon ekinni ekishdan oldin, urug'ni olishdan oldin yerni kuzatadi. Yerni tayyorlaydi, yerni o'rganadi. Ana undan keyin o'sha yerga mos bo'ladigan ko'chatni ham, urug'ni ham hisobini qiladi. Uni mutaxassis bilan borib gaplashadi. Xuddi shundoq bizning ulug'larimiz uylanishdan oldin ham erkak kishi ana shu kelajagini, zaminini, zurriyodini tarbiya qilib dunyoga keltirguvchi kishini hamma tomonlama o'rganib, tushunib, uni dini, diyonati, e'tiqodi hamma tomonini bilib olish kerak ekan. Menga yoqib qoldi, yaxshi ko'rib qoldim deb turib uylanishlikka buyurilmayapmiz, balki uni biz o'rganib,
ertangi kun kelajak zurriyot, bu ummat, bu millat, bu yurt, bu xalqni g'ami bor, tashvishi bor bu zurriyotlarimiz orqasida. Payg'ambar alayhissalom mana shuning uchun muborak hadislarda keladi. Buni hammamiz ko'p eshitganmiz. Payg'ambar alayhissalom ayollarga 4 sababdan uylaniladi. Moli uchun, nasli nasabi uchun, jamoli uchun yoki dini uchun dedilar. Nima dedilar oxirida? Sen diyonatlisini lozim tutgin, baraka topasan dedilar. Demak, uylanishlikdan oldin ana shu dini diyonatlisini lozim tutishlikda baraka bor, xayr bor, yaxshilik bor. Ana shuning uchun bugungi kundagi dolzarb holatlardan biri ham shuki, farzandlarimiz balog'at yoshiga yetib, uylanib, tayyor bo'lib, kelajak avlod uchun tayyor bo'lganida endi yaxshi ko'rib qopti yoki o'zi topibdi, endi shunaqa bo'lib qopti degan narsalarni chetga qo'yib surib, balki biz Alloh va uni rasuli bizlarga ko'rsatganidek, bu ummatni, bu millatni kelajagini ta'minoti zimmamizda ekanligi, bu zimma esa mana shu zurriyotlar bilan bu yilgi yilimizni ham hammamiz yaxshi bilib turibmiz, yurtboshimiz tomonidan yoshlar yili ekanligi alohida e'tibor berilganligi. Demak, yoshlarimizni kelajagini ta'mirlashlik eng avvalo soliha qizlarimiz bilan, ayollarimiz bilan bo'lar ekan. Ularni ham uydagi muhit, uydagi sharoit yuqori hadisga muvofiq, demak, ota-ona uyida, oilasida e'tiqod bilan, odob bilan, axloq bilan, dini diyonat bilan, urf-odatlar, qadriyatlar bilan voyaga yetibdimi? Farzandlarni ham o'shanga o'rganishligi, ko'nikishligi bor. Ana shuning uchun bugungi kunda ana shu farzandlarimizni dunyoga kelishligi uchun ahliyalarimiz soliha bo'lsa, Rasulimiz aytadilarki, kimga Alloh taolo soliha jufta halol bergan bo'lsa, unga dunyoni yarimini beribdi. Harrik yadak, yarim uchun harakat qilsin. Demak, o'sha yarimi ana shu jufta halolimiz orqali dunyoga keladigan zurriyotlarimiz ekan. Hazrati Imom Buxoriy rahmatullohi alayh o'zlarini mana shu sahih kitoblarini boblarga bo'lib yozgan bo'lsalarda, o'sha birinchi bobida vahiy bobi kelgan bo'lsa-da, lekin ana shu birinchi bobni birinchi hadisida mana shu niyat haqidagi hadisni keltirganlar. Innamal a'molu binniyat va innamal likulli imri'in ma nawa. Albatta qilinadigan amallar niyatga muvofiqdir. Kimning niyati nima bo'lsa, unga o'sha bo'ladi. Demak, farzandni hali dunyoga kelmasdan ilgari uni bir soliha bo'lishligini niyat qilish kerak ekan, orzu umid qilish kerak ekan. Davomida yana aytadilar, agar kimning harakati Alloh va uni rasuli uchun bo'lsa, albatta Alloh va uni rasulining rizoligini topadi. Kimning harakati dunyo uchun bo'ladigan bo'lsa, u dunyosiga erishadi. Kim uylanishlik niyatda bo'lsa, albatta uylanadi. Demak, hali farzandlarni dunyoga kelmasdan ilgari ularni salohiyatli bo'lishligini g'ami, tashvishi har bir mu'min musulmon kishini niyatida, maqsadda bo'lish kerak ekan. Innamal amalu, payg'ambar alayhissalom, yaxshi orzu umidlar mani ummatim uchun Allohning rahmatidan boshqa narsa emas. Agar mana shu yaxshi orzu umidlar bo'lmaganida, ona o'z bolasini emizmagan, dehqon dalada ko'chat ekmagan bo'lardi dedilar. Farzandlarni dunyoga kelishi uchun zamin tayyorlangandan keyin, albatta farzand dunyoga kelganida payg'ambar alayhissalom unga birinchi o'rinda chiroyli ism qo'yinglar dedilar. Uni chiroyli ism qo'yinglar, chunki qiyomatda ana shu ismi bilan va otasini ismi bilan chaqiriladi. Fa ahsinu asma'akum, ularga chiroyli ismlarni qo'yinglar. Chiroyli ism qiyomatda ham uni chiroyli chaqirilishiga sabab bo'ladi. Va boshqa bir hadisda ham kelgan ekan, ismini chiroyli qo'yinglar,
uning ismida uni rizqi bor degan ekanlar. Demak, chiroyli ismni eshitganda qolgan odamlar ham eshitib, falonchi kim o'g'li bu, yoki kim farzandi bu deb turib, ismiga e'tibor qaratadi. Demak, ismi chiroyli bo'lishligi uni hayotda ham chiroyli bir hayot kechirishiga, rizqiga ham ta'sir qilishligini aytadilar. Va payg'ambar alayhisalom ismlarni eng chiroylisi bilan ularni nomlaylar dedilar. Demak, farzandga birinchi o'rinda ota-onani eng birinchi vazifasi ana shu ism ekan. Ikkinchi bo'ladigan vazifani ulamolarimiz aytishdilarki, kullu g'ulamin rahinatun bi aqiqatihi. Har bir tug'ilgan go'dakka uni aqiqasi garovdir. Demak, o'sha dunyoga kelganida 7 kunlik, 14 kunlik yoki 21 kunlik afzal kunlarda qilishlik. Demak, ana shu afzal kunlarda bir aqiqa qilib jonliq so'yishlik ana shu bola uchun ziyon zahmatdan garov bo'lib uni saqlaguvchi bo'lib qolishligi bor. Endi xalqimizda hozir shunaqa bir odatlar aylanib ketib qoldiki, ba'zan imkoniyati bo'lmaganlar hamma aqiqa qilmasam bo'lmas ekan yoki aqiqa qilib shuncha osh bermasam bo'lmaydi. Yo'q. Bu bizlar uchun Allohning fazli, imkoniyatimiz bo'lganida, quvvatimiz yetganida bajarishligimiz kerak bo'lgan bir sunnat amal bo'lib qoldi. O'shaning uchun eng avvalo aqiqa qilishlik bir garov bo'lsa, lekin ana shu aqiqani qilishlik uchun, jonliqni olishlik uchun imkoniyati bo'lishi kerak, moli davlati bo'lishi kerak. Uni shu kunlardan tashqari xohlagan vaqtda imkoniyat bo'lgan davrda qilishligida fazil bor, yaxshilik bor, xursandchilikni ziyoda bo'lishligi bor ekan. Undan keyin debdilar, ana shu farzandni o'ng qulog'iga azon, chap qulog'iga takbir aytib qo'yishlik bilan Ummu Sibyondan najot topadi degan ekanlar. Ya'ni yosh bolalarga ziyon beradigan jinlardan, shaytonlardan nima qiladigan pardalanadi, to'siladi degan ekanlar. Demak, ana shu farzandlarimizni azon o'ng quloqiga azon aytib, takbir chap quloqiga takbirlar aytib, ularni haqlariga duolar olib qo'yishligimiz kerak ekan. Endi bizi xalqimizda odob axloq muhim o'rin tutadi. Mana shu farzandlarimizga ism qo'ysak ham, yoki quloqlarga azon takbir aytsak ham, mana shu ishlarni uylarimiz kattalari bo'lgan otalarimizni oldilariga olib borib, otajon, onajon, bu nabirangizga ism qo'yib bering desak go'zal ish bo'ladi. Yoki ustozlar huzuriga olib borib, ustoz, farzandimlik bo'ldik. Bu farzandimizga bir ism qo'yib, bir azon takbir aytib, farzandimizni bir duo qilib bering deyilsa, go'zal odob bo'ladi. Chunki Alloh taolo ota-onalarni farzandlari ustida qilib turgan duolarni ijobat qilishligi, ustozlarni esa farzandlarni, shogirdlarni ustidagi bo'lib turgan doim yaxshi bir niyatlari bor. Ulug'larimiz aytishadi. Ota-ona farzandni ruhini osmondan yerga tushligiga sababchi bo'lsa, ustozlar mana shu ruhni yerdan samoga ko'tarilishiga sababchi bo'lishadi. Ya'ni ota-ona bu dunyoni azob-uqubatlaridan farzandlarni to'sishsa, ustozlar farzandni buyuk kamolotga, ulug'likka yetishligi uchun xizmati bor. Alloh taolo ana shu farzandlarimizni, ota-onalarimizni ham xursand qiladigan, ustozlarimizni ham duolari bilan izzat, sharaf topadigan bir maqomlarni Alloh nasib qilsin. Rahmat domla. Juda yaxshi mazmunli suhbat qildingiz. Haqiqatan ham Alloh taolo insonga farzand berar ekan, nafaqat insonga balki o'sha hadislarda aytiladi, butun mavjudotga o'zi dunyo keltirgan farzandiga nisbatan bir mehr paydo qiladi. Allohni o'zini shu yaratgan mavjudot mahluqotlariga o'zini mehribonchilik sifatidan bir bo'lagini hammaga taqsimlab berar ekan, hattoki bir tuya ham o'zini bo'talog'ini bosmaslik uchun oyog'ini ko'tarib turadi deydi. Ana o'sha ham bitta farzandning huquqida, ota ona farzandiga mehr qo'yishligi, uni bag'riga olib bosishligi, uni paypaslab, unga hech bir azor bermasligi, bu shunchaki bir mehrni ifodasi emas, balki bu o'sha farzandga munosabat, farzandning haqqi,
o'sha murg'ak narsaga shunaqa bir muloyim munosabatda bo'lish kerak. Lekin ming afsuski, hozirgi kunda mana ko'ryapmiz. Internet ochiq axborotlar zudlik bilan kelib turibdi. Shu axborotlarning orasida ko'ngilni xira qiladigan ma'lumotlar ham keladiki, o'zini jigar go'shasini, o'zini dunyoga keltirgan farzandini hozirgi aytganimizdek bag'riga bosib erkalab ham mehr ko'rsatadigan farzandiga shunday borib ko'chaga tashlab ketyapti. Xuddi uning uchun u begonadek. Balki u inson emas, bir axlatxonaga borib tashlab ketyapti. Kimlardir uni topib olyapti. Va u tirik jon, Alloh taolo uni yaratdi. Faqat uni aybi shu tili bilan bir narsani izhor qiladigan emas hali, o'zini o'zi eplay oladigan emas, balki u butunlay ota-onani parvarishiga, mehriga muhtoj bo'lgan paytida hamma huquqlardan mahrum qilyapti. Bittasi qolyapti, u ham bo'lsa yashash huquqidan. To'g'rimi? Balki o'shanga hech kim parvo qilmasa, balki o'sha yerda u jon taslim qilar, o'sha huquqdan ham mahrum qilganligi borib gunohi ota-onasiga bo'ladi, o'shani qilganga bo'ladi. Alloh taolo Qur'onda "Vala taqtulu avladakum" bekorga aytmayapti-da. O'sha farzandlariga Alloh mehr berib qo'yibdi-ku, yana ketidan aytayaptiki, "Bolalarni o'ldirmanglar." Bu qanaqa mehrsizlik? Allohni bandalariga umuman xaloyiqiga sochib yuborgan mehridan bebahra insonlardi bularda. O'zini dunyoga kelgan farzandiga mehr ko'rsatish o'rniga qahr bilan ko'chaga uloqtirishligi bu eng og'ir jinoyat. Shuning uchun Alloh taolo Qur'onda qayta-qayta keladi bu oyatda: "Vala taqtulu avladakum min imlaqin." Qiynalib qoldim, boqolmayman, bu menga tushov bo'ldi, nima qildim deb o'zingizlarni o'zingizlar go'yoki shu farzand sizlar uchun bir shunaqa bir ortiqcha yuk deb farzandingizlarni o'ldirmanglar dedi. Chunki Alloh taolo uni yaratgan. Agar uni rizqini tang bo'lib, qiynalib qanday boqaman desang, aslida seni ham rizqingni berayotgan menman-ku dedi Alloh taolo. Hech qachon Alloh taolo bir insonni yaratar ekan, uni rizqini boshqa odamni haqqidan olib bermaydi. Uni unaqa tushunmaslik kerak. Alloh taolo shu insonni yaratdimi? Albatta, uni bab barobar rizqi bilan yaratgan. Inson gohida mana shunaqa, endi bu farzand bo'lgandan keyin, oilamga qo'shilgandan keyin bizni yeyish ichishimiz, rizqimiz endi yana bo'linar ekan deydigan xavfga borib qolar ekanda, agar insonni jaholat qamrab oladigan bo'lsa. Mana bu narsa borib o'sha moddiyot, insonni shunaqa bir dunyo paras bo'lishligi, hattoki o'zini dunyoga keltirgan farzanddan ham voz kechishligiga, kerak bo'lsa uni hayotiga va boshqa hamma huquqlariga tajovuz qilishga ham olib borib qo'yar ekanda. Habibulloh domla, keling, mana shu nafaqa, ehtiyoj, farzandini ta'minoti, shu go'dakligidan, murg'akligidan, juda ham parvarishga muhtoj bo'lganligidan to mana voyaga yetguncha bo'lgan nafaqasi ham, ehtiyoji ham ota-ona tomonidan ado etilishi kerak bo'lgan huquqlarda, mana shu huquqlarni ham bir eslab o'taylik. Inson ona qornida paydo bo'lib, Alloh taolonga ruh berib, bir inson sifatida yaratgandan boshlab unga Alloh taolo birinchi o'rinda mana ta'kidlaganingizdek yashash huquqini beradi. Hatto masalan, avvalo farzandning haqqi pokiza holatda dunyoga kelish farzand haqqi, birinchi farzandning haqqi. Masalan, bir inson nikohsiz, noshar'iy, qonunsiz holatda bir farzandni dunyoga keltirsa, birinchi haqqini poymol qilgan bo'ladi. Ya'ni farzand dunyoga kelgandan keyin meni otam falonchi, meni nasl nasabi bilan tayin bo'lib dunyoga kelish kerak. Men otam shu, meni onam shu. Va bular shar'iy holatda, qonuniy holatda nikoh bilan, oila bilan mana dunyoga keltirgan degan narsani ayta olish kerak. Birinchi farzandning haqlaridan biri shu. Endi lekin bundaymi yoki boshqacharoq bo'ldimi, unga jon kirdimi, endi u bolada ayb yo'q. U yashashga haqli. Bir xil odamlar, ayollar, erkaklar shunaqa noto'g'ri yo'l bilan farzandni
paydo bo'lishiga sabab bo'ladi-da, keyin uni oriyatidan yo'qotishga harakat qiladi. Yo'q, endi bo'ladi. Ikkinchi gunohni qiladi. Ikkinchi gunoh. Bo'lar ish. Ikkinchi huquqi poymol qilinadi. Poymol, poymol bo'ladi. Yashash huquqi. Abort qilib yuborish holatlari yuzaga keladi. Bu shar'an ham, qonun ham, qonun ham ta'qiqlaydigan ish. Endi bolada ayb yo'q. Uni dunyoga keltirish harakatda bo'lish kerak. Onaga modomiki jiddiy xavf bo'lmasa, ona endi uni dunyoga keltirishlikka majburki, u farzandni haqqi yashashdan man qilishga endi bularni haqqi yo'q. Tug'ildimi? Tug'ilgandanoq endi tug'ilgandan keyin uni aytganimizdek hayot haqqi bor va uni birinchi o'rinda ota va onaga tushadi. Avvalo otaga, chunki farzand dunyoga kelsa, u kimi nomi bilan dunyoga kelyapti? Falonchining o'g'li deb otani nomi bilan dunyoga keladi endi. Falonchi falonchining o'g'li, u falonchi o'g'il ko'rdi, falonchi qiz ko'rdi, farzand ko'rdi deydi. Demak, u otaning ismini ko'taradi, ko'tarib yuradi. Bu ota uchun sharaf. Shuning uchun Alloh taolo val validat yurdiyana avladahunna havlayni kamilayni liman arada an yutimma ar-radoa. Mana shu oyatda birinchi o'rinda farzandga nima munosib, dunyoga kelgan yosh bolaga nima to'g'ri keladi? Ona sutidan boshqa narsa to'g'ri kelmaydi. Shuning uchun onalar emizsin deydi. Onalar emizsin. Onalar emizishligi endi bolani emizish kerak, bolaga sut berish kerak. Uni hayotini davom ettirish kerak. Va buni ta'minotni kim qilish kerak endi? Ona qilmayman desa ham mayli. Ba'zi holatlarda shunaqa qiladiganlar bor, lekin Alloh taolo onalarni o'zini yaxshi bandalarini sifatida bolasini emizadigan onalarni keltiryapti. Onami emizadi deyapti. To'g'ri, bu yerda buyruq yo'q, lekin qaysi bir onadaki mehr bo'lsa, bolaga nisbatan shafqat bo'lsa, u emizish kerak. Endi buni ta'minoti otaga. O'sha onani emizadigan darajada quvvat hosil qilishligi, o'sha ona suti hosil qilishligini ta'minoti esa otaga bo'ladi. Alal mavludi lahu rizquhunna va kisvatuhunna bil ma'ruf deydi. Masalan, bolani onasi emizyapti. Onasini ta'minlab qo'yish kerakki, o'shani oziq-ovqat bilan, boshqa kiyim-kechak bilan, mabodo ona emizmasdan boshqasini olib kelib emizyapti endi. U holatda ham ularni ham hatto oziq-ovqati, kiyim-kechagini qilib berishlik otani zimmasiga tushadi. Hali tug'ildi, demak, ota mas'uliyati tushdiki, u bolani ta'minlashlik, ya'ni ona suti bilan, onasini suti bilan, yoki agar ona bo'lmasa boshqasini suti bilan ta'minlab, endi uni voyaga yetkazishlikni o'sha zahoti boshlashlik otani zimmasida bo'ladi. Ana undan keyin boshqa katta bo'lar ekan, oziq-ovqat bilan voyaga yetguncha oziq-ovqati hamda kiyim-kechagi, boshpanasi bilan ta'minlab qo'yishlik bu otani, onani haqqi hisoblanadi. Farzandga nimaiki munosib bo'lsa, shuni o'rtacha tarzda olib berishlik ota-onani haqqi. Lekin katta gunoh bo'ladiki, agar ota o'zini haqqini zoyi, o'zini haqqini bermasdan bolani haqqini poymol qilib zoyi qiladigan bo'lsa, kafa bil mar'i isman an yudayya man yaqutu, o'ziga oid bo'lgan, o'zi uni oziq-ovqatini berish kerak bo'lgan, ta'minotini qilish kerak bo'lgan insonlarni zoyi qilishlik insonga gunoh bilan gunohkorligiga kifoya qiladi deganlar. Masalan, ming obid bo'lsin, ming taqvoli bo'lsin, boshqa bir yaxshiman desin, lekin o'ziga qarashli odamlarni, o'ziga oid bo'lgan kimsalarni zoyi qilib qo'yishlik, ularning nafaqasini bermaslik u insonni gunohkorligiga kifoya qiladi. Qolgan ishlari uni gunohdan foriq qilolmaydi, uni gunohkorlar safidan chiqarib yubormaydi. Endi yana inson bolasini, farzandlar, bolalar huquqi haqida gap ketar ekan, umumiy shaklda aytamizki, masalan, hozirgi zamonaviy qonunchilikda ham bor. Dinimiz buni ta'kidlab qo'yganki, masalan, urush bo'lsa, urushlar bo'ladigan bo'lsa, ayollar va bolalarni urushga tortmaslik. Ayollar qatorida bolalarni ham begunoh hisoblaydi. Ularni urush holatlarida ham o'ldirishlik, ularga ziyon yetkazishlik, azor berishlikdan dinimiz
taqlidi. Bu ham insonni farzandlarni, bolalarni asosiy huquqlaridan biri hisoblanadi. Va undan tashqari bir narsani ta'kidlab o'tish kerak, dinimiz bir narsa haqni beradiki, bola uchun bolani tasarrufini qilayotgan odamlarga shuni yuklaydiki, bolaga foyda bo'ladigan tasarruflarni qilishi mumkin. Lekin bolaga zarar sifatida keladigan ishlarni taqlidi. Masalan, bolaga kimdir bir mulkni mana bu seniki deb berib ketdi. Uni sotib yuborsa ham sotganda yaxshirog'iga almashtirish uchun sotsa ruxsat. Yoki yaxshirog'iga almashtirib berilsa ruxsat. Yoki bola uchun kimdir hadiya qilsa ota qabul qilishlikka ruxsat. Chunki foyda bor bunda. Lekin bolani bu narsasi bo'lib turgan narsani birovga ihson qilishi, birovga sovg'a qilishi, berib yuborishligi mumkin emas. Chunki bu bolani huquqini poymol qilish bo'ladi. Inson shariatimiz shunday himoya qiladi. Ya'ni dinimiz shunday himoya qiladi bolalar haqqini, huquqini. Bolaniki bo'lgan narsani bolaga bir narsa o'rniga bir narsa kelmasdan turib, sof ma'noda zarar bo'ladigan, uni mulkidan chiqib ketadigan holatda bu tasarrufni uni ota-onasi bo'lsin, unga qarayotgan odam bo'lsin, ularga taqlidi. Mayli, kelayotganini qabul qilsin mumkin. Lekin uni nomidan ihson qilishga, uni nomidan sadaqa qilishlikka, uni nomidan yaxshilik qilishlikka demak haqqi yo'q hatto. Yaxshilik bo'lsa ham, chunki bolani haqqi ketib qolyapti bunda. Bola o'zi balog'atga yetgandan keyin, voyaga yetgandan keyin o'zi tasarruf qilishi mumkin. O'zini, mulkini, boshqa narsalarni. Shuning uchun mana bu ham bola uchun, farzand uchun berilgan eng katta huquqlardan biri. Bolani qarayotgan odamlar, ota-onasi bo'lsin, boshqasi bo'lsin, bolani mulki bo'lgan, bolaga tegishli bo'lgan narsalarni bolaga zarar bo'ladigan shaklda, ya'ni bolani zarariga tushadigan shaklda tasarruf qilishlari mumkin emas. Berib almashtirib, yaxshisiga almashtirib bersa bo'ladi, sotsa pulini olib o'sha bolaga ishlatsa bo'ladi-yu, lekin shundoqcha bolaga foyda kelmaydigan tarzda ishlatib yuborishlik bu mumkin emas. U bolani haqqini poymol qilish hisoblanadi. Va bolaga mana shu holatda yangi tug'ilgan va voyaga yetgan bolalarga endi haqlaridan biri ularga har bir sohadagi, har bir holatdagi odoblarini va tarbiyasini berishlik ham masalan bolani haqqi hisoblanadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam yosh bolalar bilan taomlanayotsalar, bir bola ovqatni tovoqni o'rtasidan olsa aytardilarki, avvalo bismillah degin. Undan keyin o'zingni oldingdan yegin dedilar. Salom berganda ham yosh bola kattaga salom bersin dedilar. Gapirganda odob shuki katta odam gapirsin dedilar. Buni butun dunyoni, butun ikki olamni sarvari kichkina ish sifatida ko'rmadilar. Balki mana shu narsani bizga ta'lim berdilarki, unga o'sha bolaga mana shu narsani o'rgatishlik, mana shu odobni o'rgatishlik uni haqqi sifatida bizga belgilab berdilar. Mana shu narsalar ham biz e'tibor beradigan, dinimiz bolalarga haq sifatida, huquq sifatida bergan, ta'min qilib qo'ygan narsalardan hisoblanadi. Rahmat domla. Demak, hozir aytib o'tganlaringizdan xulosa qiladigan bo'lsak, asosan farzandni moddiy yoki jismoniy o'zi bulg'ayishiga zarur bo'lgan haq huquqlari borasida aytib o'tildi. Endi undan tashqari yana haq huquqlari borki, balki u judayam yanayam muhimroq haqlar. Ular ma'naviy kamolot, ilm, ma'rifat hosil qilishligi. Inson ertaga bu dunyoga keldi, kelishdan maqsad nima? Yaratuvchisi, Rabbisi bor, to'g'rimi? Demak, u inson Alloh taolo yaratgan mavjudotlarning ichidagi eng mukarrami. Alloh taolo bu insonga yer yuzida juda katta bir vazifani yuklagan. U ham bo'lsa mana shu yashab turgan yerni, zaminni obod qilishlik. Bu yerda fisqu fasod qilmaslik, buzg'unchilik qilmaslik, balki butun shu yerda yaratilgan insoniyat borki, u tili, millati, dinidan qat'iy nazar hammasi ham Alloh yaratgan hazrati inson. Mana bularni orasidagi muomala, munosabat, aloqalarni eng go'zal tarzda bir yo'lga qo'yish kerak. O'rtada hech qanday bir
tortishuv, ziddiyat, dushmanchilik, urush, qon to'kish, bular hammasi har tomonlama, ham diniy tomondan, ham insoniy tomondan eng og'ir jinoyatlar hisoblanadi. Bunga hech qachon yo'l qo'yish kerak emas. Mana shunaqa bir olam shumul g'oyalar uchun yaratilganda insonda. Albatta. To'g'rimi? Inson shunaqaki, bu oddiy bir jonivorga o'xshab tong otsa yurib, faqat shu jig'ildonni to'ldirib, kechga borgandan keyin uyqusi kelib yotib, vaqti kelsa o'ziga juft tanlab, juftlashib, nasl ko'paytirib, bu hayvonotga xos. Lekin inson boshqa g'oya uchun yaratilganda Alloh taolo inni ja'ilun fil ardi khalifa. Men insonni yer yuzida o'zimga o'rinbosar qildim. Nima u o'rinbosar? Alloh taolo shunchalik bir yerni yaratdi. Unda alvon alvon ne'matlarni paydo qildi. Buni hammasini shu insonning manfaati uchun, inson uchun yaratdi. Endi o'sha inson shu ne'matlarni qadriga yetib, asrab, avaylab, agar unda ilm bo'lsa, ma'rifat bo'lsa, balki uni yana ham ravnaq toptirib. To'g'rimi? Shuning uchun yaratilganda, bu hammasi Alloh taoloni e'tirof etishlik, Allohni bergan ne'matiga shukrona qilishlik, uni qadriga yetishlik. Ayni paytda ana shu ishlari bilan u yana ham o'zini Allohga yaqinlashtirishga xizmat qiladigan ishlar. Endi shunga butkul zid bo'lgan narsalar, vayronkorlik, noshukurlik, Alloh yaratgan butun mavjudotlarga faqat ziyon, zahmat yetkazishlik, balki insoniyatni insoniyatga bir-biriga zo'ravonlik, zulm qilib, qon to'kib, urush, janjal, bular umuman Alloh iroda qilgan narsa emas. Insoniyatni yaratishdan muddao bu emas. Ana o'shunaqa narsalarni anglaydigan insonni tarbiyalashlik uchun juda katta mehnat, zahmat, birinchi navbatda ota-onadan, ikkinchi navbatda atrofdagi jamiyatdan, balki shu tarbiya, ta'lim bilan shug'ullanadigan toifa kishilarining zimmasidagi majburiyat. Ana shu majburiyatlar hammasi shu farzandning huquqi. Albatta. To'g'rimi? Shuni u talab qilishga haqqi bor. Menga ilm bering, menga bilim bering, men kimman, men nima uchun dunyoga keldim? Dunyoga nima uchun meni keltirdinglar? Bundan muddao nima edi degan savollarni u farzand berishga haqli va bunga to'laqonlik eng to'g'ri javoblarni olib, o'zini mana shu javoblardan qanoatlangan holatda bir yetuk insonga aylanishga haqqi bor. Albatta. Agar biz jamiyatda ko'rsakki, bir jismonan emas, ruhan majruh. Aqlan zaif. Qaysidir ma'nodaki bu johillik. O'qimagan, ilmi yo'q, hozirgi aytgan narsalarni anglamaydi. Faqatgina u shu faqat haliga aytganimizdek kundalik ehtiyoji uchun yashaydigan inson bo'lsa, bu farzandni to'la-to'kis haqini kimlardir bermapti. Haligi bir rivoyat ham shu paytda esga keladi. Hazrat Umarni oldilariga bir keksaygan, soch-soqoli oqargan, munkaygan bir chol kelib, o'z o'g'lidan shikoyat qiladi-ku. Ey Amirul Mu'minin, meni farzandim ustida bir shikoyat bilan kelyapman. Bu farzand na otani bilsa, na onani bilsa, na bu menga nisbatan bir farzand bo'lib, menga bir mehr ko'rsatmasa, har qancha tanbih bersam quloq solmasa, siz shuni chaqirib, bir ota kim o'zi, bola kim o'zi, buni vazifasi nima, tushuntirib qo'ying deganda, haligi farzandni chaqirib so'radilar, "Sen kim bu va ota? Nimaga sen otangni bunaqa xafa qilding, boshqa qilding?" deganda haligi bola, "Men sizga savolim bor. Savolimga javob bersangiz, keyin sizga javob savolingizga javob beraman." "Ha, savolingni ber" deganda, "Aytingchi, farzandni ustida ota-onani burchi bormi yoki farzandni ota-onani oldida haq huquqi bormi?" "Ha, bor. Avvalo farzandni tug'ish uchun domla aytganlardek bir soliha juft halol tanlash kerak. Farzand dunyoga keldi, unga bir insonga munosib, go'zal, bir chiroyli ism qo'yish kerak. Ana undan keyin u haqiqiy bir komil inson bo'lish uchun unga ilm, ma'rifat, odob-axloq o'rgatish kerak.
mana bu farzandni haqqi, ota-onani burchi deganlarida haligi aytdiki, siz aytgan mana shu ishni bu otam birortasini bajarmagan. Meni dunyoga keltirgan onamni tayini yo'q. Nasl nasabini tayini yo'q. Ha, bir qora habash qayerdadir bir ayoldan dunyoga kelganman. Ikkinchidan bu dunyoga kelib men bir ism insonga emas, insonga nomunosib bir hasharotning ismini qo'yganlar menga. Hasharotning ismini qo'yganlar. Siz aytayotgan ilmu ma'rifat, axloq odob kitobdan bitta harf o'rgatmaganlar. Ha. Deganda ana hazrat Umaratlar, "Ey ota, aslida siz farzandingizni oq qiladigan emas, aslida farzandingiz sizni oq qiladigan ekan." Ya'ni shu yoshda kelib shu farzandini haliga aytgandek ma'naviy majruh qildida. Na uni ta'lim tarbiyasiga, na odob axloqiga, hattoki bir inson hayoti davomida ko'tarib yuradigan ismiga ham bir e'tiborlik bo'lishligi butun uni eng kerakli ma'naviy haqqidan mahrum qildi. Bermadi shuni. Shu dunyoni o'zida o'sha ota-ona ana shunday bir zotdan malomatga qoldi. Ertaga qiyomatda Allohning huzurida u qancha malomatga qoladi. Shu ma'noda keling Rabbim qul domla o'sha ma'naviy huquqlar borasida. Bu buni aytganimizdek moddiydan ko'ra qanchalik ahamiyatliroq. Chunki boshlanishidan ma'naviyat bilan boshlandi-da, ey Rabbim menga bir solih farzand ato etgin deb duo qildi. Xo'p, solih farzand u faqat duo bilan bo'lib qolmaydi-da. Uni haligi ma'naviy tomondan, ruhiy tomondan tarbiyasi bilan bo'ladi. Xuddi boyiga siz aytgan o'sha hadisni o'zidan kesagan bo'ladi-da. Kullu mavludin yuladu alal fitra. Alloh taolo o'sha fitrat degan narsa bu Alloh taolo insonni shunaqa bir aziz, mukarram qilib yaratgan holati. Ana o'sha holatda inson tug'iladi. Lekin uni boyiga aytgandek u bir ramziy ma'no, yahudi yahudi qiladi, nasroniy nasroniy bu degani majruh qiladi degani. Ruhiy majruh qiladi, ma'naviy majruh qiladi. U ma'naviyatsiz, axloqsiz, odobsiz qilib o'shanga shu huquqlarni bermaganligidan boyagi kamolot bilan fitratda tug'ilgan chaqaloqni insoniyat o'zidagi o'sha huquqni majburiyatni ado etmasligi bilan undagi o'sha fitratdan chetga surib qo'yadi-da. Zarar ko'radi farzand. Haqiqiy kamolat emas, balki u razolatga qarab burib qo'yadi degan ma'no keladi. Mana shu joydan davom ettirsak, menimcha to'g'ri bo'ladi. Ey iymon keltirganlar, o'zingizlarni ham, ahlilarni ham jahannam azobidan saqlanglar. Demak, o'zimizni ustimizdagi haq qancha bo'lsa, ahlimizni ustidagi haq ham bizning zimmamizda. Kullukum ra'in va kullukum masunan ra'iyatihi. Bizning har birimiz mas'ulimiz, javobgarimiz ertangi kun bu dunyoda ham, oxiratda ham hisob kitobi bor. Ulug'larimiz aytishadilar-da, shu insonni farzandni kamoloti, ulug'ligi ota-onani luqmasiga ham bog'liq degan ekanlar. Demak, ana shu farzandlarni kelajakda komil ahli ilm bo'lib, bu ummatni, bu millatni ustida bir xizmatda turishligi uchun ota-ona tomonidan har qancha odob, axloqlar berilsa-da, moliyaviy jihatdan uni yemoq, ichmog'ini ham haloldan qilishlik zimmasida bo'lib qolar ekan. O'sha halolni halol qilgan ham, haromni harom qilgan ham Alloh va uning rasuli. Ana shu farzandlarni har qancha chiroyli tarbiya berilar ekan, yemoq, ichmog'ida halollikni, kasbkorni birinchi o'ringa qo'yishli ekan. Agar halol kasbikor bilan bola halol luqma bilan voyaga yetar ekan, unda yaxshiliklarni rivojlanishi, yaxshilik tomonga harakati yana ham oshib borar ekan. Al halalu bayyinun val haromu bayyinun baynahuma mushabbihat. Halol ham ochiq-oydin, harom ham ochiq-oydin. O'sha halol bilan haromni o'rtasida shubhali narsalar bor. Kim mana shu shubhadan o'zini saqlasa, o'zini ham saqlabdi, dinini ham saqlabdi degan hadis davomida keladi. Demak, ana shu farzandlarimizni ustidagi bo'ladigan haqlarda ota-ona o'zini luqmasiga ham hali dunyoga kelmasdan turib,
Abdulloh ibn Muborakni o'tgan hayotlarda keladi-ku. Hali uylanganlarida otalari qozini qiziga uylanganlarida ham 40 kungacha yaqinlashmaydilar. Ayollari shikoyat qiladi. Shikoyat qilganida nima dedilar? Men bizdan odobsizlik o'tsa kechiring. Bu qizingiz sizning uyingizda nima yeb, nima ichganligini men o'zim ko'zim bilan ko'rmaganman degan ma'noda endi mana men qo'limga kelgandan beri men o'zim halol peshona terim bilan topgan narsa bilan yedirib ichtiryapman. Ana shu insonning jasadiga bir luqma harom narsa kirsa, uni aziyati 40 kungacha uni jasadidan chiqib ketmasligi haqidagi rivoyatlar kelgan. Demak, ana shu farzandlarni azob uqubatiga qolib ketmasligi uchun yoshligidan boshlab turib ularni halol yedirib, halol kiydirib, halol ichtirishlikdagi bo'lgan rag'bat eng muhim o'rinlardan bittasi ekan. Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi otalari yosh o'tib ketganligi, onalarining qo'llarida qolganliklari, onalari ana shu otalardan qolgan omonat dunyoni mana shu farzandlari uchun asrab avaylab xizmat qildirdilar. Hattoyinki o'z qo'llari bilan olib borib Madinagacha olib borib qo'yib kelishga tayyor bo'ldilar. Hammasini tegida negizida ana shu otalarining halol xizmati, onalarining mehr-muruvvati mana shu zotlarni qiyomatgacha keladigan ummatlarni ichida afzal insonlarga aylantirib qo'ydi. O'shaning uchun bugungi kundagi dolzarb holatlardan bittasi mana shu farzandlarimizning kamoloti, ulug'ligi, fazli bizni halolligimiz ustida. Biz har qancha halol tursak-da har xil shubhatlardan xoli bo'lishligimizda ekan. O'shaning uchun oyatda Alloh o'zingizlarni ham ahlilarni ham o'sha jahannamga olib boradigan azob uqubatdan saqlashlikka buyurib qo'ydi-da. Bu yerda o'sha farzandlarni masalan voyaga yetguncha o'g'illar bor, qizlar bor. Avvalo ularni orasidan ajratmasdan farzandlarni o'g'il bo'lsin, qiz bo'lsin ajratmasdan teng qarash ham ularni haqlaridan biri hisoblanadi. To'g'ri, ba'zi bir holatlarda haqlarini ado qilgandan keyin hammasiga qaysidir bir yaxshi ish uchun, bir narsani o'qigani uchun, bir narsani yodlagani uchun yoki qaysi bir ishni chiroyli qilgani uchun ko'proq e'tibor berish, mukofot ma'nosida berish bu narsa taqiqlanmagan. Lekin umuman olganda hech qanaqa sababsiz biridan birini ayirish, birini yaxshiroq qo'yish, biriga yomonroq muomala qilish ham bu ham ularni haqqini bir ado qilmaslik hisoblanar ekan. Yana bir narsa borki, mana bu yerda biz aytdik, otani zimmasida dedik. Otani zimmasida farzandlarini o'g'il bo'lsin, qiz bo'lsin, qiz bola bo'lsa voyaga yetkazib turmushga chiqquncha, o'g'il bo'lsa voyaga yetib bir yo'lini topguncha, balog'atga yetib yo'lini topguncha kasb-korga yo'naltirib qo'yishlik haqqi dedik. Endi oilada yashab tursam, yonimda tursa qilishim kerak deb o'ylaydiganlar ham ko'p. Ba'zi bir oilalar bo'ladi, taqdir taqozosi bilan ajrashib ketadigan oilalar bo'ladi. Va ajrashib ketgandan keyin ayol bilan qoladi ko'pincha. Shunda otalar ko'p holatda beparvo bo'ladi. Lekin uf uni farzandi qayerda bo'lishdan qat'iy nazar, yonida turibdimi, onasi bilan ketdimi, boshqa joyda yashayaptimi, o'shani voyaga yetkazib, tarbiyalab, jamiyatga qo'shib qo'yish ham moddiy jihatdan ham yuqorida ta'kidlaganingizdek ma'naviy jihatdan uni jamiyatga qo'shib qo'yish baribir otani zimmasida qolaveradi. Qayerda yashashdan qat'iy nazar, ko'pchilik beparvo bundan. Hatto eshitamiz, afsuski, ba'zi bir otalar bor, misol bolaga yetarli mablag' berishga qodir bo'la turib, o'zi savdogar yo boshqa narsa mablag'i bor, moddiy imkoniyati yaxshi, bir joyga ishga kirib qo'yib turib, misol ozgina oylikka uni ham qanchadir foizini, 15% berib turasan deb turib, shunaqa xila ishlatayotganlar ham bor. Bu o'ta nomardlik hisoblanadi. Bu zimmasidagi haqni bajarmaslik dunyoda ham oxiratda ham u javobgarlikka sabab bo'ladigan, Alloh taolaning oldida qattiq gunoh bo'ladigan ishlardan hisoblanadi. Xo'p, bu yerda yana bir narsa borki, bolalar o'sha voyaga yetguncha o'g'illar bo'lsin, qizlar bo'lsin, bolalar hech qachon jamiyatda zoyi bo'lmaslik kerak. Otasini zimmasida dedik. Gohida otasi yo'q bo'ladigan bo'lsa, farzandlar zoyi bo'lib qoladi. Ota vafot qilsa yo boshqa bo'ladigan bo'lsa, u
otasi vafot qilgandan keyin uni yaqinlariga tushaveradi navbat bilan. Masalan, aka ukalar bordir. Bir aka bor, kichkinagina ukasi qolib ketdi. Unga nafaqani berib, uni moddiy, ma'naviy jihatdan ta'minoti akaning zimmasiga tushadi. Aka bo'lmasa, amakilarning zimmasiga tushadi. Amakilar bo'lmasa, amakilarning o'g'illarini, ular bo'lmasa, keyin ona tarafga o'tib tog'alarga qarab ketadi. Ular bo'lmasa, keyin borib oxiri o'sha hukumatni, davlatni zimmasiga tushadi. Ya'ni jamiyatda birorta farzand, yosh bola zoyi qolmaslik kerak. Dinimizni talabi, dinimiz ularga bergan huquqlardan biri mana shu hisoblanadi. Bu ham bir ahamiyat beradigan, e'tibor beradigan narsalardan biri hisoblanadi. Mazmunli suhbatingiz uchun sizlarga ko'pdan-ko'p tashakkur. Alloh taolo ilmiylarimizdan ham ziyoda qilsin, qilayotgan xizmatingizga ulkan ajr va savoblarni ato aylagan bo'lsin. Rahmat sizlarga. Muhtaram teletomoshabinlar, shuning bilan bugungi ko'rsatuvimiz ham nihoyasiga yetdi. Alloh taolo barchamizni mana shu ko'rsatuvdagi bildirilgan fikr, mulohazalar, mana hurmatli domlalarimiz tomonidan bayon qilingan farzandlarimiz, yoshlar huquqiga taalluqli bo'lgan barcha ma'lumotlarni albatta o'zimizni hayotimizga tatbiq qilib, farzandlarimizni kamolotiga mana shu bilganlarimizga amal qilib, ularni kelajakda bir yetuk insonlar bo'lishligida doimo xormay, tolmay, ayniqsa otalar o'z farzandlarini doimo kamolotiga xizmat qilishlarini Alloh nasib aylasin. Va yurtimizdagi yoshlarimizni biz kelajagimiz deymiz. Mana shu yurtimizda kelajakdagi ravnaqi uchun kamarbasta bo'ladigan, shunga xizmat qiladigan ilmlik, ma'rifatli, dini diyonatli, go'zal axloq, odobli avlodlardan bo'lishlarini Alloh nasib aylasin. Keyingi ko'rsatuvlarda yana didor ko'rishguncha sizlar bilan xayrlashib qolamiz. Salomat bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.